O'zbekistonda tramvay ishlab chiqarilishi mumkin. Chexiyaning Praga Impex kompaniyasi bosh direktori Vladimir Faltesik boshchiligidagi delegatsiyasi mamlakatning O'zbekistondagi elchisi Yaroslav Siro hamrohligida Samarqandga keldi. Mehmonlar tramvay yo'nalishlaridan foydalanish direksiyasi davlat korxonasi rahbari Fayzulla Murtaziyoyev bilan uchrashdi. Muzokaralar davomida 42 yangi tramvay xarid qilish, Chexiyadagi tramvay zavodi bazasi kadrlarini tayyorlash va qayta tayyorlash to'g'risida kelishuvga erishildi. Shuningdek, chex mutaxassislari yordamida markaziy dispetcherlik punkti yaratiladi. Bekatlar esa yo'lovchilarga tramvaylar harakatlanishi jadvali haqida ma'lumot beradigan monitorlar bilan jihozlanadi. Shuningdek, yaqin orada yo'lovchilarga bepul internetdan foydalanish imkoniyati taqdim etiladi. Bitta yangi tramvay 1 million dollar turadi. Shu sababli bizga ularni xarid qilishdan bu yerda yig'ish foydaliroq. Kompaniya rahbariyati bilan Toshkent yo'lovchi vagonlar qurilishi va ta'miri zavodi bazasida birgalikda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish shartlarini muhokama qildik. Mahalliylashtirish darajasini 60%gacha olib chiqishni mo'ljallaganmiz, ta'kidladi Fayzulla Murtaziyoyev. Mutasaddilarning ta'kidlashicha, yaqin orada Toshkentdagi barcha tramvay vagonlari Samarqandga keltiriladi. Ularning bir qismi ta'mirlanadi. Bunga yaramaganlari esa ehtiyot qism o'rnida ishlatiladi.